uyimizdagi yoshi katta otaxon onaxonlarimizni parvarishi uchun beshta muhim tavsiya bermoqchiman bu birinchisi ularni infeksiyalardan himoya qilishimiz kerak bu nima degani agar siz shamollagan bo'lsangiz o'zingizni ulardan uzoqroq tuting ikkinchi tavsiyam bu kunlik ikki yoki uch litr miqdorda <laughs> suv ichishlarini ta'minlang chunki suv miyamizni qarish jarayonini <laughs> tezlashtiradi natriy miqdorini kamaytirib turadi uchinchisi ularni doimiy qon bosimlari va qondagi qand miqdorini nazorat <laughs> qilib turing to'rtinchi <laughs> tavsiyam uyimizda xavfsiz muhit yaratishimiz kerak ular <laughs> uchun bu nima degani zinalardan tushib chiqishni kamaytirish har xil yuvinish xonalari xonalarida sirpanib ketishlarini oldini olish yoki tana holatini to'satdan o'zgarishiga majbur qiladigan har xil holatlardan ularni ehtiyot qilishimiz kerak beshinchisi va eng asosiy tavsiyam bu ular bilan ko'proq muloqot qiling ularni ko'proq ziyorat qiling chunki qanchalik ular ko'p muloqot qilishadigan bo'lsa ularni ruhiy holati shunchalik yosh turadi ya'ni ruhan ular qarishmaydi bolaligimizda ular bizani qanchalik parvarish qilishgan bo'lsa endi navbat bizga keldi